Kim birinchi bo'lib "Qornim to'ydi" deydi desa, ona "To'ydim" derkan. Bir onamizni ichayotgan kosasidagi ovqatiga qaragan bizmi? Bechora bir katta go'sht solib yemaydi, chunki "Erim yesin, o'g'lim yesin" deydi. Qo'yiq ovqat ham o'ziga savomaydi bechora. Lekin qozonni boshida o'zi o'tiradi, o'zi quyadi, lekin o'ziga suyuq quyadi. Nimaga? "Erim yesin, o'g'lim yesin." Nimaga? Chunki ona ekan. Bir yoshligimizni eslang. Biror bir shirin narsani ko'rib qolsak, agarchi og'ziga solayotgan bo'lsa ham, og'ziga qarab tursak, solmasdan biz og'zimizga solgan. Kim bu? Bu onada. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun aytyaptilar: jannat.